Afer. Hurmatli talabalar, transport inshootlarini loyihalashning asosiy tamoyillari, xalqaro standartlashtirish. Bugungi mavzuimiz loyihalashtirishning asosiy tamoyillarini ko'ramiz. Yerosti inshootlarining uzoq muddat xizmat qilishi, xalqaro standartlashtirish, betonda ishlatiladigan qo'shimcha va modifikatorlar, armatura taraqqiyotining asosiy yo'nalishlari. Dolzarb mavzulardan bular hammasi. Loyihalashning asosiy tamoyillarini ko'rib chiqamiz. Konsepsiyalarni loyihalashtirish, tayyorlash va ularni ekspertiza qilishda ularning quyidagi talablarga muvofiqligini ta'minlash zarur. Barcha konsepsiyalar yuk qabul qilib olishi va uzatishi shart. Birorta konsepsiya ham berilgan ekspluatatsiya muddatidan ilgari sinmasligi shart. Har bir konsepsiya o'zi uchun mo'ljallangan vazifani bajarishi lozim. Eksploatatsiya muddati davomida ta'minlash imkoniyati ta'minlanishi shart. O'sha remonta pregodnost deydi o'rischasiga. Buni olganimizda biror texnika asbobini ham olayotganimizda boshqa narsani ham olayotganimizga adna razoviy bo'lishi kerak emasda u. Uni ta'mirlash imkoniyati, uni zapchaslari bo'lishi kerak. O'ylaysan, uni topiladimi yo'qmi deb. Bu yerda ham eng katta ko'rsatkichlardan bittasi loyihalashga qo'yiladigan tamoyillardan bittasi, shu talablardan bittasi u remonta pregodni, ya'ni ta'mirlash imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Foydalanish muddati davomida qurilish konstruksiyalarining ishonchliligini ta'minlash o'ta dolzarb vazifalardan biridir. Deyarli barcha bino va inshootlarda yo'l qo'yib bo'lmaydigan nuqson yoki deformatsiyalar mavjud bo'lib, ularning sabablari har doim ham aniq bo'lmaydi. Ma'lum hollarda shikastlanishlar shu qadar jiddiy bo'ladiki, odamlar hayoti uchun ekologik ofatlar, texnologik jarayonlarining buzilish xavflari yuzaga keladi. Hozircha konstruksiyalar, bino yoki inshootlar ishonchligini baholash qiyin. Bunda ko'pincha real foydalanish sharoitlari hisobga olinmaydi. Yer osti inshootlarining uzoq muddat xizmat qilishi. Yer osti sathidan quyiroqda joylashgan bino va inshootlarga grunt, suv, o'z og'irligi, yuzadagi yuklar bosimi ta'sir ko'rsatadi. Ularga gidroizolyatsiya va chirishdan himoya qilish nuqtai nazaridan yuqori talablar qo'yiladi. Polimerlar asosidagi kompozitsion materiallar zamonaviy uzoq muddat xizmat qilish talablariga javob beradilar. Polimer betonlarning eng qadrli xossalari quyidagilar: yuqori darajadagi kimyoviy chidamlilik, suv o'tkazmaslik, yuqori darajadagi mustahkamlik va yorug' bardoshlik. Arma polimer beton materiali shpalalar, dispersiyali armaturalash bilan rels osti zaminining ramali konstruksiyalari, tog', kon shaxtalarini mustahkamlash bloklarini tayyorlash uchun keng qo'llaniladi. Yuqoridagi mualliflar keltirganiga qayd etilishicha, dispersli yoyilgan armaturalangan polimer beton ko'p marotaba qo'yilgan yuklarga juda yaxshi qarshilik ko'rsatish imkoniyatiga ega. Armaturalash maqsadida diametri 0,1 dan 0,3 mm va undan uzunligi 5-10 mm bo'lgan metal yoki sintetik o'ta pishiq tolalar qo'llaniladi. Shu dispersli armaturalangan beton to'g'risida kecha men bir gapirib o'tdim. Bu endi o'sha fibra beton deyiladi. Hozirgi zamonda tez jadal rivojlanib borayotgan yo'nalishlardan biri. Polimer beton qorishmasi, polimer o'rtacha va yirik kattalikdagi fraksiyalar hamda katalizatorlardan tayyorlanadi. Furanli polimer betonning asosiy to'tkichlari granit va kvarts qumi hisoblanadi. Furanli polimer betonning taxminiy tarkibi quyidagicha: umumiy massasiga protsent hisobida furfurol atsetonli smola 9, benzol sulfokislota 2, un andezirli grafitli 10%, qum kvartsli grafitli 25%, shag'al granitli grafitli 54%, polimer bu o'shani tarkibi. Bu tarkibi o'rtacha zinach tarkibi. Polimer betonning o'rtacha zichligi 2300 kg/m³, siqilishga mustahkamligi 70 MPa, cho'zilishga mustahkamligi 6 MPa, elastiklik modeli 12 ko'paygan 15 MPa, sovuqqa chidamliligi 300 sikl.
Qarasalaring, mana shu siqilishga mustahkamligi 70 megapaskal, bu juda katta mustahkamlik, bu po'latga yaqinlashadigan narsa. Polimer betonlar albatta hozirgi zamonaviy yo'nalishda shu yo'nalishda ko'p tadqiqotlar olib boriladigan, oldin ham borilgan, polimer beton oldin ham bo'lgan. Buni shunaqa xossalari bor demak. Xo'p. Endi xalqaro standartlashtirish. Shu bitta narsa, mana Yevro standart bor, Yevro kod bor. O Amerikada znachi o'zini standartlari bor. Shu intilishlar asosan shu dunyo bo'yicha bir xil standartga olib kelishga qaratilgan. Ya'ni bizada chiqarganlari boshqa chet davlatlarga mos ravishda bo'lishini ta'minlash harakat qilinadi doim. Shuning uchun ham xalqaro standartlashtirishda ya'ni ISO degan xalqaro standartlashtirish tashkiloti ISO tomonidan tayyorlangan konsorsiyalar ishonchligini tekshirishning umumiy tamoyillari xalqaro standartda quyidagi qayd etiladi. Qurilish konsorsiyalari va asoslar shunday loyihalanadiki, ular qurish va ekspluatatsiya jarayonida zarur paytlarda qurish, tiklash va foydalanish jarayonida alohida favqulodda ta'sirlarni hisobga olgan holda yetarlicha ishonchlikka ega bo'lishlari shart. Masalan, zilzila, suv toshqini, yong'in, portlash oqibatida qurilish konsorsiyalari umuman bino va inshootlar ishonchligini belgilab beradigan asosiy xossasi ular ishining izdan chiqmasligi, binoning muayyan xizmat muddati davomida foydalanish xususiyatlarini yo'qotmasligi saqlab turishidan iborat. Shu foydalanish degan so'z butunlay boshqacharoq, ekspluatatsiya xususiyatlarini, ekspluatatsion xususiyatlari to'g'risida gap ketadi bu yerda. O'zbekchasiga o'sha ekspluatatsiya degan so'zni qoldirganimiz yaxshi. Foydalanishni mana использование материалов degani, materiallardan foydalanish degani, o'sha ko'proq u использованияga to'g'ri keladi. Lekin o'sha ekspluatatsiya degan so'z boshida biz ham foydalanishdan foydalanib yozganmiz, keyinchalik esa ekspluatatsiya degan xulosaga kelganmiz. Xo'p. Demak, bino va inshootlar mas'uliyat darajalariga 3 sinfga bo'lingan. Birinchi sinfga muhim xalq xo'jaligi ahamiyatiga yoki ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan, jiddiy daromad keltiradigan yoki katta qiymatga ega bo'lgan, shuningdek konstruktorlar chegara holatiga yetganida bir vaqtning o'zida ko'p miqdorda odamlar dasta boshini turib qotishdi. Xo'p, bor. Yoki katta qiymatga ega bo'lgan, shuningdek konstruktorlar chegara holatiga yetganida bir vaqtning o'zida ko'p miqdorda ega odamlar xavf ostida qoladigan obyektlarning bino va inshootlari kiritilgan. Ya'ni shu 3 ta sinfga dedim, 3 ta toifaga bo'lingan binolar. Birinchisida eng o'sha odamlarning hayoti bilan bog'liq bo'lgan kapital qurilishga kiradi bunga. Ya'ni agar mabodo halokatga bu halokat bo'lsa, juda katta materialni o'sha yerga olib keladigan binolarga shu birinchi sinfga kiradi. Ikkinchi sinfga obyektning muhim xalq xo'jaligi ahamiyatiga yoki ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan bino va inshootlar kiritilgan. Uchinchi sinfga obyektlarning cheklangan darajadagi xalq xo'jaligi ahamiyati yoki ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan bino va inshootlar kiritilib, ularning ishonchliligi onda-sonda paydo bo'ladigan odamlar xavfsizligiga bog'liq. Yana uchinchisi, masalan, olishimiz mumkin sklablar, masalan, avariya bo'lganda ham uncha talofat keltirmaydigan, odamlarning hayotiga unchalik ta'sir ko'rsatmaydigan bo'lishi mumkin. Mana shunaqa haliga juda ahamiyati katta bo'lmagan binolar kiradi. Sinishining oldini olish maqsadida quyidagilar bajarilishi zarur. Yuk ko'taradigan qurilish konstruksiyalarining to'satdan sinuvchan sinish mo'rt sinishi ehtimolni oldini olish bu maqsadda ko'pincha katta deformatsiyalanish imkoniyatiga ega bo'lgan material va konstruksiyalardan foydalaniladi. Ya'ni o'sha ehtimolini olish, sinish ehtimolini olish, sinish alomatlarida paydo bo'lganda kuchaytirish imkoniyatini ta'minlash, rivojlanib borayotgan sinish imkoniyatining oldini olish, ya'ni o'sha taraqqiy etib borayotgan, kattalashib ketayotgan haligi ba'zi bir defekt narsalar, odamlar hayotining xavfsizligini ta'minlash, avariyaga olib kelishi mumkin bo'lgan konstruktiv yechimlarni istisno etish, ana shunda bino inshootlardan o'xshash muhandis, geolog va iqlimiy sharoitlarda foydalanishning mahalliy va xorijiy tajribasini hisobga olish, eng muhim bino va inshootlarning deformatsiyalanish va siljishlarini kuzatish uchun zarur mablag'ni ko'zda tutish,
turli ahamiyatga ega bo'lgan bino va inshootlar uchun hisob kitob va konstruktorlashning turli usullarini joriy etish. Mana shunaqa nazariy talablar qo'yiladi. Так. Konstruksiyalar ishonchlini oshirish uchun hisob kitoblarda qo'shimcha quyidagi tavsiflarni qo'llash talab etiladi. Diffuzion va kapillyar o'tkazuvchanlik bo'yicha markasi konstruksiyalar tajovuzkor muhitda ishlaydigan sharoitlar. Markasiga shunaqa talab qo'yiladi. Termik bardoshlik, ya'ni konstruksiya yuqori harorat sharoitida ishlaganda radiatsion o'tkazuvchanligi konstruksiyalar radiatsion nurlanishlar sharoitida ishlaganda yedirilish va hokazolar. Bizda nimalar radiatsiyani ta'siri albatta o'rganiladi. O'rta vasfa sharoitida radiatsiya kuchli, quyosh radiatsiyasidan juda ko'p tadqiqotlar borilgan qay darajada ta'sir qilishiga qarab. Har xil sinfli binolarni loyihalashtirishda sinish vaqtida turli deformatsiyalanish darajasiga yo'l qo'yish tavsiya etiladi. Shoklar deformatsiyalanishini loyihalashtirish va konstruksiyaga jiddiy ahamiyat beriladi. Endi betonda ishlatilgan qo'shimcha va modifikatorlar. Dabavki modifikatori o'sha katori ispozitsiya betoni. Bu masalani endi bizning sharoitimizda juda yaxshi emas, chunki bunaqada dabavkalar bor, lekin betonni mustahkamlab oshirishga asosan shu narsalar juda katta ahamiyatga ega. Materiallar, masalan, betonning berilgan xossalarga turli qo'shimchalar qo'llash bilan erishish mumkin. Betonni modifikatsiyalash, beton texnologiyasi sohasida beton tuzilmasini shakllantirish istiqbolli yo'nalish hisoblanib, u betonning chidamliligini ancha oshirib hamda uning fizik texnik xossalarini yaxshilash imkonini beradi. Ayniqsa betonlarni gidrofob, suv yuqtirmaydigan, gaz ajratadigan tipli oligomerlar bilan modifikatsiyalash yaxshi samara beradi. Ular betonning mayda teshik tuzilmasiga ega bo'lish hamda sement toshining tiqishi va kapillarlarning ichki yuzasini mozaikasimon gidrofoblash imkonini beradi. Qattiq organik birikmalar yordamida modifikatsiyalash sovuqqa va chirishga chidamli betonlar olish imkonini beradi. Yo'lni beradi demak. Amaliyotda naftalin sulfo kislotalar va oligomer tarkibli formaldegid mahsuli bo'lgan superflatsikatlar keng qo'llanilmoqda. S3 va uning analoglari. Shuningdek, sulfidlangan melaminfor maldegin smolalar ham yaxshi samara beradi. Superplastikatorlar betonning suv sement nisbatini hamda karbonat kislota gaziga nisbatan diffuzion o'tkazuvchanligini pasaytiradi. Yarim funksional ta'sir ko'rsatadigan modifikatorlarni PMF qo'llash ham maqsadga muvofiq. Ular asosiy xossalarni kuchaytirib, qurishmadagi noxush samaralarni kamaytirishga olib keladi. Hop. Deformatsiyaning chiziqli va nochiziqli jarayonlari fizik mexanik modellarni murakkab geometriyali obyektlar modellarini ishlab chiqilgan. Tak, armatura taraqqiyotining asosiy yo'nalishlari. Ya'ni hozir endi bu beton to'g'risida ko'p gapirdik. Albatta. Xo'p, lekin betondan tashqari temir beton konstruksiyasida ishlatilgan armaturamiz bor. Bu armatura albatta yangi armaturalar yaratish sohasida albatta ishlar olib borilyapti hozir. O'zimizda ham, davlatda ham materialshunoslar bundan shug'ullanadi. Xo'p, oddiy temir beton konstruksiyalar uchun armaturaning jahon bo'ylab taraqqiy etishi quyidagi asosiy yo'nalishlarga ega.
Mustahkamlik xossasining A 500S toifasi darajasi esa ya'ni o'shandagi o'quvchilik chegarasi 500 Newton millimetrgacha yuksaltirish. Uglerod miqdorini 0.25gacha va uglerod ekvivalenti miqdorini 0.52%gacha kamaytirish hisobiga cheklash bilan kafolatli payvandlanishni ta'minlash. O'sha mana armaturadagi A 500S esa S bu nima o'sha yerdagi armaturani svarakalash imkonini beradigan ko'rsatkich bor. Mana mana shu formulalarni, bu formuladagi S, MN, SG, M0 bular hammasi mafasda berilgan mos ravishda tarkibida mavjud bo'lgan uglerod, manganiz, xrom, molibden, vanadiy, nikel va mislarning foizlardagi значит miqdori bu. Foizlardagi miqdori to'liq unifikatsiyalash, ya'ni armaturani yangona toifasiga o'tish bu ma'bu Yevro sayzidagi Yevroga tonilgan narsa bo'yicha B500 yoki Rossiya qoramenit metallurgiyada standartlashtirish assotsiatsiyasining Rossiyaniki standarti bo'yicha A500S ishlab chiqarish usuli va diametridan qat'iy nazar. Ya'ni diametri 40 mm beshdan o'sha hozirgi armaturamizda shu zamonaviy Rossiyada ishlab chiqiladigan armatura ishonchlilik uzoq muddat ishlash qobiliyatini oshirish hamda armaturani beton bilan birga ishlashini po'lat sifat va yagona o'roqsimon profiliga o'xshash hisobiga oshirish значит, уже мадатьян общие тенденции производства и применения обычных и напрягаемых арматур бетон и железобетонда публикация хлиганеген машу, значит, янгелерлан хамасыны. Шынаққа, значит, көрсатшыларге еге болиш керек замонави арматуралар. Өзіміз дейм, хазыр металлургия мана біргеліктегі бір неште давлат мінан біргелікті немасы очилді. Металлургия заводы бұны чезіне замонави техникалар көп келінді. Albatta bunoqa armaturalarni bizanikilar ishlab chiqara boshlaydi. Xo'p, mashinalardan iborat. Demak, savollar bo'lsa men javob beraman. Men hozir buni konvertatsiya qilib olgandan keyin ikkinchi darsni boshlaymiz. Sizlar uchun 5-10 minut uzoq ketib qolmasdan turib turasizlar. Xo'p, o'sha qatnashchilarimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nizom qatnashchilarimiz juda oz, nega?